islom ilm dinidir mo'min musulmon inson kim bo'lishidan qat'iy nazar qayerda bo'lishidan qat'iy nazar doimiy ravishda ilm talabida bo'lishi kerak yoshlik g'animat davri bunda o'zingga kerakli zodirohilarni tayyorlab ol umringga kerak bo'ladigan hamma narsani egallab ol chunki ertaga qarisang qilolmay qolasan kuching yetmaydi aqling yetmaydi imkoning bo'lmaydi mo'min musulmon ummati doim ilm ummati ma'rifat ummati ziyo ummati bo'lib kelgan imomi buxoriy imomi termiziy imomi zamaxshariy beruniy forobiy ibn sino va boshqalar kabi ulug'lar bizni yurtimizdan yana chiqishi kerak bir marta shunday ulug'larni tarbiyalagan xalq ikkinchi marta tarbiyalashi oson